Xo'sh, demak, Baylut Battle'ning eng zo'r ishtirokchilaridan biri bo'lgan Bahor Arslon va bugun retro soundtrack'lar tushgan. Bunda qiynalmayapsizmi? Qanday jarayon kechyapti? Juda ham qiynalyapman. Menimcha ahvolimdan bilinib turibdi. Tabiiy mahsulot o'zi chiqyapti. Endi retroga to'xtaladigan bo'lsak, hozirgi vaqt bilan retro baribir ham boshqacha qarashlar bor. Endi retro juda ham qiyin raqs, har bir harakati bitta raqsni ichida shu i degan raqamni harfi ichida shu ikkita uchta harakatlar bor. Uni menimcha u aktrisalarimiz qanaqa qilib yo'ldashgan hayronman. U o'zimizni boshimizga tushgandan keyin tushunib yetdim. Harakat qilyapman endi, nima qilay, endi boshqa ilojimiz yo'q, harakat qilyapman, lekin ular kabi foyda berolmayman, bu aniq. Lekin ulardek hech bo'lmasa bittagina harakatini o'xshatsam ham bo'lmaydi, to'g'ri bilaman. Bollywood Battle qirolichasi kim bo'ladi bo'lsa, taxminingizcha? Menda. Siz. Keling, hozir biz ko'p ishtirokchilarimizdan so'rayapmiz. Uchta kuchli ishtirokchi kim bo'lishi mumkin? Uchta kuchli ishtirokchi. İşlerimiz hepsi kuşçu. Yok, ben misal için o sizi kurulurken, misal için şurada finalde çıkardım. Ben o sizi kuş verdim. Bahar Arslan'la uğraşmayı mümkün müdürüm sizce? Bilmem. Bahar Arslan'la. Hala işlerimizin anında kuşçu. Hazır ben bittasını etsem, bittas u hoz bu battle hamma mehnat qiladiganlarni olishgan. Agar mehnat qilmaydigan bo'lsa, dangasa bo'lganda men to'g'ri aytgan bo'lardim. Bu degan bo'lardi. Xatoga chiqib ketgan Qunduz ham, Ruxshona ham juda kuchli. Endi to'g'ri raqqosalar endi og'zidan ko'ringan. Endi nima desam bo'ladi? Hozir bizada endi sal bo'lsa ham nima desam bo'ladi? Semizlik bor, vazn bor. Tan olishimiz kerak, vazn bor. Kim ko'pli, semiz ko'pli deganda harakat qilyapmiz sahnaga chiqishga. Endi odamlar aytishi ham mumkin, o'zi semiz bo'lib turib o'ynayotgan raqsini qara deyotgan bo'lishi ham mumkin. Mayli, raqsimiz qulun chiqsa ham, shu bo'lmasa aktyorskiy mahoratimizga qaranglar, yuragimiz bilan ishlayapmiz. Hech bo'lmaganda shuni inobatga olinglar. Kimdadir raqs kuchli bo'lishi mumkin, lekin uni yuragi ishlamaydi. Kimdadir yuragi ishlashi mumkin, lekin uni raqsisiz yo'qmasligi mumkin. Shuning uchun hamma narsa Hafsız yer olmak ile kalamaz. Rahmet. Şimdi... Kuzat varamız. Kuzat varamız. Demek Baylut Batıl devam etedir. Ne var da iştifakçı bilen? Subatımızın sağlıktan ki devam etedir.